assalomu alaykum zaman sari kanalini ashaddiy va samimiy muxlislari akalarim ukalarim singillarim endi nimaga singillarim deyapsan deyishlaring mumkin 3 ta obunachim bor qiz bola azizlar shu kommentariyaga kelgan savollarga javob berib o'taman ko'p savollar bo'lib ketdi video qilib javob berib qayerda kommentariyaga savollar kelibdi o'sha savollardan birini o'qisak nimaga like bos like bos deysan laykka bizdan pul oladimi laykda nima bo'ladi degan savol kelgan yo'q like bossangiz pul olmaydi Prosta так video tarqaladi ko'p odam ko'radi endi bittasi aytgan, nima dislike bosing deysiz dislike yomon ma'noda ya kommentariyaga nimaga yozding deysizlar shularga ham javob berib o'taman dizlayk ko'p bosilsa ham video tarqaydi like ko'p bosilsa ham video tarqaydi ну komentariyaga ko'p yozilsa ham video tarqaydi bizga o'sha проsmotр ko'paysa bo'ldi просмотр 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 hamda shu do'stlarim ko'paygan blogerchilik bo'yicha o'zimizni qishloqdan o'zimizni shahardan o'zimizni davlatdan chiqqan do'stlarim endi do'st deb ataymiz endi akalarimiz ham bor haqiqiy do'stlarimiz ham bor bir akamiz bor 92. ikkinchi yil mirzo tv buni hamma ko'p tanisa kerak bizdan ham oldin boshlagan u akamiz uni ham qo'llab quvvatlanglar lik bosib подписаться qilib obuna bo'lib <coughs> hamda umid uz bor to'qson yettinchi yil umidjon unga ham подписаться qilib obuna bo'ling do'stlarim hamda e, millioner uz o'zimni o'rtog'im judayam yaxshi videolar chiqaradi sherzodbek degan bola millioner uz obuna bo'lib komentariyaga yozib qo'yinglar bu bolaga ham endi bir birimizni qo'llasak yaxshi keyin bir yangi bloger chiqdi yaqinda mingbuloq city mingbuloq city degan akamiz o'sha tohirjon degan akamiz тolka o'sha musofirda yurgan do'stlarimizga qishloqdagi esdalik fotolar esdalik videolar qiladi undan keyingisi o'sha to'qson sakkizinchi yil zaribboy degan akamiz bor u akamiz blogerchilikda bir bir oy oyr yigirma kun bo'ldi topolmayapmiz har xil nomlar keladi bizga bundoq nom yoz o'sha bundoq nom yoz o'sha deydi akajon ko'rayotgan bo'lsangiz agar bitta nomni tanlab bizga yozib yozversangiz поддержка qilardik endi bir birimizni podderjkа qilish ham qarz ham farz azilar sizlarga gapiradigan gaplarim shu edi yana bir yangilik kaliforniyadan bizga obuna bo'lgan odam bor kommentariyaga yozayotgan odam u obunachi bu uch kun oldin qo'shildi uch kun oldin uch kun oldin qo'shildi nima sabab bo'ldi degan gap bo'lishi mumkin nima sabab bo'ldi shu habib nurmagamedov bilan tonini ko'z surishtirishdagi videosini qo'yganimda endi youtuyo birinchi qo'ygan to'g'ri chiqishiga qo'ydim o'sha videoni qo'yganimda inglizcha komentariyaga yozuv keldi shuni o'qidik keyin obuna bo'li bundanda qiziqarli videolar chiqar habib e, toni haqida o'sha ufc haqida umuman ufc haqida deb yozib qo'ygan ekan undan keyin to'liq o'zbek o'zbekcha tarjimasini qo'ydim unda ham yaxshi yaxshi qilyapsan deb yozib jo'natgan inglizchasini endi inglizchani bilmaymiz inglizchani o'sha perevodhikdan yordam so'rab shu sib tarjima qildik bu ham bitta endi bizga haligi nima desam bo'ladi yangilik yangilik desa ham bo'laveradi azizlar obuna bo'lishni unutmang video yoqsa lake yoqmasa dizlak komentariya yozishni unutmang bir birimizni qo'llab quvvatlayik rahmat